O'zbekiston tobora ko'p qarz olmoqda. Xususan, so'nggi 3-4 yilda olingan tashqi qarzlar bir taraf, mamlakat mustaqilligini ilk chorak asrda olgan tashqi qarzlar boshqa bir taraf bo'lmoqda. Davlat yo'nalishidagi tashqi qarzlarni olsak, 2016 yilda u 9,5 milliard dollar atrofida edi. Lekin joriy yilga kelib bu 16 milliard dollardan oshdi. Umumiy qarz miqdori esa 25 milliard dollardan ziyod. Bu esa ayrim xavotirlarni ham yuzaga keltirmoqda. Nima uchun siyosiy islohotlar o'tkazilmasdan turib bu darajada ko'plab qarzlar olindi? O'zbekistonning buncha qarz olishi haqiqatan xavotirlimi? 25 milliard degan sifra bu rostdan ham hozirgi kundagi agarda O'zbekistonni yalpi ichki mahsulotini bir 60 milliard dollar deydigan bo'lsak, bu bir 40%ga yetib turibdi. Bu O'zbekiston uchun, rivojlanayotgan davlat uchun katta bir ko'rsatkich. Shu bilan birga O'zbekistonni eksporti bilan solishtiradigan bo'lsak, u atiga 14 milliard O'zbekistonning bir yilgi eksporti. Shuning uchun bu bir ma'lum darajada rostdan ham iqtisodchilarni o'ylantirib qo'yyapti. Lekin O'zbekiston tashqi qarzi bobida barcha xulosalar ham xavotirli emas. O'zbekistonning bugungi kundagi 25.1 milliard AQSh dollariga teng tashqi qarzi juda ham katta vahimali darajada emas. Bu yalpi ichki mahsulotga nisbatan taxminan 50% ham tashkil etmaydi. O'zbekistonning eksport salohiyatiga nisbatan bu juda katta qarz emas va O'zbekiston eksport salohiyati bundan katta qarzlarni ham bemalol to'lashga qodir. O'zbekiston oltin valyuta zaxirasi qariyb 30 milliard dollarga yaqinligi aytiladi. Mutaxassislarga ko'ra, bu ozmuncha mablag' emas. Lekin nega bugunga kelib O'zbekiston ko'p qarz olmoqda? Nimaga so'nggi vaqtlarda, ya'ni Mirziyoyev davrida qarzni ko'proq ola boshladi degan savolga javob beradigan bo'lsak, O'zbekiston endi reyting olib, o'zini suverenni reytinglarini olib, jahon bozoriga ochiq bo'la boshladi. Shuning uchun Karim vaqtida faqat xalqi davlatlarni keyin xalqaro moliya institutlari qarz beradigan bo'lsa, endi hozir O'zbekiston o'zini obligatsiyalarini chiqarib, uni jahon bozoriga ham, masalan, London birjasida sotildi. Shuning uchun hozirgi vaqtlarda qarz olishlar ko'payapti, ya'ni O'zbekistonga qarz berish masalasi osonroq bo'ldi desak ham bo'ladi. Ikkinchisi, nimaga qarz olish kattaroq bo'lyapti? Chunki katta investitsiyalik ishlar ketyapti. Keyin mana bu pandemiya vaqtida O'zbekistonning byudjetidagi defitsit kattaroq bo'ldi. O'zbekiston qarz olmasdan ham iqtisodni rivojlantirishi mumkinmi? Olingan qarzlar aynan qaysi sohalar uchun? Eng birinchi energetika sohasiga. Biz hammamizga ma'lum, O'zbekistonda gaz va elektr ta'minoti muammolari bor. Ularni hal qilish uchun albatta o'sha katta chet ellik investitsiyalarga, ya'ni chet ellik qarzlarga murojaat qilishimiz kerak. Ikkinchi masala, transport infrastrukturalari ham O'zbekistonda hali ko'p masalalarni hal qilish kerak. Bunga ham ko'p tomondan byudjetdan ko'ra chet ellik qarzlarni olib ishlatganimiz yaxshi. Chunki bunga shaxsiy investorlarning kelishi juda qiyin bu sohalarga. Uchinchi bir sohamiz bu qishloq xo'jalik sohasiga. Ma'lumki, yerga davlat mulkchiligi bo'lgan vaqtda chet eldan investitsiya shu qishloq xo'jaligiga kelmaydi. Uni baribir shu davlat tomonidan qarz olib, shu katta bir o'zgarishlarni qishloq xo'jalikni rivojlantirishlarga qarz olishga majbur bo'lamiz. Korrupsiya O'zbekistonda hali hanuz xavotirli holatlardan biri. Qator fuqarolar va faollarni xuddi shu ham tahlikaga solmoqda. Dunyodagi ko'plab davlatlar o'z iqtisodiyotini rivojlantirish uchun yoki ba'zi sohalarni takomillashtirish uchun boshqa davlatlardan yoki xalqaro tashkilotlardan qarz olishi mumkin. Bu tabiiy bo'ladigan holat. Faqat O'zbekistonda yillar davomida ildiz otib ketgan tanish-bilishchilik, urug'aymoqchilik, poraxo'rlik amaldorlar tarafidan o'z mansabini suiiste'mol qilish, davlat mulkini talon-taroj qilish holati juda ham rivojlanib ketgan va oxirgi yillarda bu masalada keskin chora-tadbirlar ko'rilmadi. Aksincha, tashqi qarzimiz juda ham yuqorilab ketdi. Zotan qarz olish bir ish, lekin uni kerakli, foydali va zarur joyda ishlatish hamda samarali foydalanish boshqa bir masala.
bu borada ahvol qanday? 2019-yilda ba'zi bir loyihalarni ko'rsak, odam juda bir katta savol uyg'otadi. Bu loyihalar qanchalik O'zbekistonga kerakligi haqida gapirsak bo'lmasak. Masalan, Moliya vazirligining o'zi 33 million dollarga 2019-yilda institutsional salohiyatni oshirishga qarz olgan. 33 million. Xo'p, mayli, uni joyi bordir. O'zbekiston Bandlik va munosabatlar vazirligi ijtimoiy himoya tizimini mustahkamlashga 50 million dollar qarz olgan. Xalqaro taraqqiyot agentligidan. O'zbekiston investitsiya tashqi savdo vazirligi o'rta darajadagi shaharlarni kompleks rivojlantirish uchun 100 million dollar qarz olgan. Va hokazo, va hokazo. Bir nechta qarzlarni haligi maqsadi nimaga ishlatilishi, oxirgi natija nima bo'ladi, nima asosida biz aytishimiz mumkin, bu natijaga erishildi, erishilmadi degan savollarga men aminmanki javob yo'q. Qator mutaxassislarga ko'ra, O'zbekiston iqtisodiga nisbatan uning tashqi qarzlari katta emas. Lekin qarz masalasi har doim hassos. Xususan, olingan qarz ehtiyojga mosmi? Uni to'lash imkonlari qanday bo'ladi? Va qarzning sarflanishi ne qadar shaffof?